Tasavvur qil, ertaga to'ying. Bitta Qobil akam turadi, yangiz yo'q. Maqsadjoni to'ylarga yig'ilgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Desam, bitta Miraz akam turadi. Bitta anaqa turadi. Husan akam. Ratang tang tatang desam, bitta kirib kelasan, hop. Muhtashamda. Yoyni kelin kelyapti. Gavdalaringizdan siz. Orqada biz islomiy ko'ngil. Bitta g'iybat chiqyaptimi ular? G'iybat chiqyapti. Voy, rosa chiroyli kelin bo'libdi, va rosa chiroyli yigit bo'libdi u ham. Yonida yigit. Unchalik emas, xulqi ham juda zo'r emas. Qayerdan topib oldi? Tavba qilib, kim aytdi, yosh bolalar yuradi. Ko'lalar, ko'chalarni. Chalanib, chachilgan ishkalatlarni qo'yadi. Sen bitta kirib keladi. Odam ko'p. Narsa hamma anaqasi o'ynayapti. Lekin kirib kelasan, sahnaga chiqasan. Sahnada hamma yo'q ko'rib turadi. Sahnaga chiqasan. Bunga qo'lini ushlab chiqasan, qo'lini. Ratanta qiz ham chiqyapti bunga. Ey, bo'ylaringizda. Chiqasim aytib o'tiribsan, kelib turib. Na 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 na. Rahmat, sog' bo'linglar, Maqsadjon, baxtli bo'lsin. Sihat salomatlik barchangizni tark etmasin. Rahmat. Keyin qudalar chaqirganda qudalar chiqadi. Qudalar birinchi chiqadi. Mana bugun qizimiz onlar bilan Maqsadjonlarni to'ylarga yig'ganmiz. Baxtli bo'lib o'tiraveringlar, hamma yoq enchi. Va so'ringlar, haligi g'iybatchi bolalar aytib turibdi. Ey, qudani kiyim olgan. Tarbiyasiz. Bir yaxshi shekilli-ku. Tillosini qarang. Hali bola hali ham yo'q. Odam ko'p to'y. To'ydan keyin qachon uylanasan, Max?